Uka, мороженое kerak, мороженое. Мороженое yeysan? Hozir sen qandlar bor. Qanaqasidan kerak? Qanaqasini solib berayin? Yosh bolalar uchun juda qiziqtiradigan, juda qiziqarli мороженое lar yumshoq ekan, qarang. Plastmassa deb o'yladim. Yumshoq bo'lar ekan. Juda qiziqarli mototsikllarimiz kelgan. O, mana. Bu yerda o'tirib, orqada мороженое sotib yuraveradi. Bu yerda chamadonchalar ham bor ekan. Eshiklar ochilib yopilar ekan. Xo'p. Chamadonga narsa solsa bo'lar ekan. Haqiqiy мороженое solib tarqatib yuraver ekan. Xo'p. Kichkinalardan oladi. Ha. Bu tepada zontlar chiqadi. Xo'p. Bu mana bu yerdan. Ha, xullas, chiqadigan ulanganchalar bor, shasini tepasi ham chiqadi. Xohlasa мороженое sotadigan kerak bo'lsa bundan, mana xohlasa bulardan bor. Orqada bagajlari ham bor bularda ham. Xo'p. Pulyochcha modellar ekan. Yangicha modellar yoshlar uchun. Боковой lari ham yo'q, ichida bo'ladi kompleksda. Yumshoq balon bo'ladi, qizig'i. Sekin, спокойно yuraveradi, arzonroq. Cho'ntak deganlar uchun.